Assalomu alaykum, kuzatuvchilar, Gipsoblog ishqibozlari. Man Shuhrat Ergashev, Gipsoblog bilan shug'ullanaman, daromad qilaman. Yana navbatdagi доставка mizni Namangan viloyati Hazrat Shohga jo'natyapmiz. Mana yuklab bo'ldik. Hozir chiqarib yuboramiz mashinani. Soat ertalabki 10, xudo xolasa, обед ga yetkazib borishadi birlarga. Ko'p savollar bo'ladi: "Aka, blokni размер i necha, sifati qanaqa?" deydi. Sifati juda ham oliy, mana qurib yotibdi. Размер iga kelsak, 60 30 20 bo'ladi. Uy qurish uchun juda ham zo'r. Bunda qumshuvoq bo'lmaydi. Qumshuvoqni o'rniga bir слой kafel tortib turib, bemalol tashqarini traventin, ichkarini обой qilib yuborsa bo'ladi. Bir слой kafel kelaydi, ustidan шпаклёвка. Уже qumshuvoqni расход iga bemalol remonti bitib ketaveradi. Mana shu jo'natayotgan joyimiz, xudo xohlasa, 3 объём imizga jo'natyapmiz. Bu 3 объём imizga yana 2 reys jo'natsak bitadi. Agar kimgadir shunaqangi sifatli gipsoblok kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin hamda bitta layk, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.